Assalomu alaykum hammaga, charchamayapsizlarmi, tinchmisizlar, salomatmisizlar? Xo'p, BTS Expressdan kitob pochta заказ qilgandik. BTS Expressni pochta mashinasi o'zi qayerda ekan? Farg'ona shahridagi Korzinka binosini oldida deyishganda. Ha, mana bu yoqda ekan, topdik. Mana bu yoqda ekan. Judayam ajoyib kitob. Hozir sizlarga kirgandan ko'rsataman qanaqa kitobligini. Aynan o'zimdagi bo'layotgan muammo kamchiliklarga и mijozlarimizdagi kamchilik muammolarga yechim sifatida aynan shu narsani olishga qaror qildim. Chunki ularning muammosi biz ham muammomiz. Mana nihoyat keldik biz.